Keyingi обзор imizda распродажа da Hublot soatlari Classic Fusion, механический автоподзавод, 3 ta kopiya, сапфировый, kauchuk yumshoq yumshoqladi. Ichida hamma funksiyasi ishlaydi, mulyaj emas, обманка emas. Механический застежка lari. Bular hammasi 1 million 100 коробка документ bilan, без коробка bo'lsa 900 ming so'm. O'zinglar taqishinglar uchun 1 yil kafolat beramiz. Bunaqa позолоченный variantlar bor наличие da. Сапфировый da. Xuddi shuni boshqacha циферблат li наличие da bor, 42 mm. Матовый женский modellar bor. Военный stilga yashil rangi bor. Undan tashqari Big Ben Unico, Orlinski, Classic Fusion. Bular Miyotada ishlaydi. Miyotada ishlaydiganlar. Bunaqa chiroyli modellari ham bor. Без коробка 900 ming so'm, коробка si bilan 1 million 100. Soni juda ham kam, ulgurib qolinglar. Tez kelib, tez ketib qoladi bu modellar.